Hozir bitta qiziq voqea bo'ldi. Bitta obyektga kirdim. 20 yillik o'rtog'imni ko'rdim. Ular gips yopishtiradi, tiyagi gips. Endi oyoq shunaqa varikoz bo'lib ketdi. Endi ular faqat tika turib ishlagan uchun нагрузка da ishlagan, oyoq bo'rtib ketgan varikoz. Ko'ribchi qo'rqib ketdim, borman uni ko'rib. Shunda bitta gap gapirgim kelib qoldi-da. Mana shu uyda ishlab, usta ishlatayotgan, hamma eshitayotganlarga iltimos, uylardagi ustalarni hurmatini joyiga qo'yinglar. Osh ovqatini yaxshilab beringlar. Pulini o'z vaqtida beringlar. Uni ishida ayb qidirib, uni pulini kam berib yoki скидка so'rab, ularni qiynamanglar. Sababki, ular sizlarni uylarda o'zini sog'lig'i 0.01% bo'lsa ham sog'lig'ini tashlab ketadi. Chunki ular biz ishlatayotgan narsalar hammasi zararli ximikat narsalar. Lak, краска, pusht quritish ehtimoli katta bo'lgan narsa. Soch to'kadi, oshqozon funksiyasini buzadi. Allergiyani qo'zg'atadi changlar. Hamma sement, сухой, шпаклёвка lar, даже qorganingizda changigani o'zi zarar. Zahmat ishlanadi, bilsanglar agar. Отопление yoqilmagan paytda ishlanadi. Bular revmatizm olib keladi. 40-45 dan o'tgandan keyin odam sog'lig'i yomonlashishni boshlaydi ustalarni ko'pida. O'shaning uchun iltimos.